uchta narsaga qarab o'tirsangiz, shu qarab o'tirsangiz ibodat bo'laveradi. Qarab o'tirish kerak. Birinchisi Ka'batulloh. Mana hajga borganinglarda inshaalloh shu Ka'bani ro'parasida o'tirib tomosha qilib o'tirsangiz ham shu ibodat o'zi. Undan keyinginisi Qur'on. Mana shu Qur'onni ochib olib o'qishni bilmasangiz ham, kim uyida bugun Qur'on yo'q, qani uyalmasdan qo'lni ko'taring, men Qur'on hadya qilaman. Kim uyida yo'q? Yangisidan beraman, kattasidan beraman. Agar kim uyida bugun Qur'on yo'q bo'lsa. Alhamdulillah, qarang. Hammaning uyida Qur'on bor. Ibodat qilaman desangiz to'layapti. Qur'onni ochib olib tomosha qilib o'tiribsiz, o'qishni bilmaysiz, qarab o'tiribsiz, shu o'zi ibodat. Shu qarab o'tiribsiz, ey Allohim, mana shuni ham menga ham o'qishni nasib qilgin. Shu Qur'onni o'qishni bilmasdan o'tib ketamanmi bu dunyoda? Qarab o'tirib muhabbat qildingizda Alloh taolo sizni Qur'onni o'qiydigan qilib qo'yadi. Mana hozir qorakam suratul Kahfda o'qidik-ku. Va allamnahu min ladunna ilma. Ladun ilmi qaysi? Insonning qalbi ochilib qolgandan keyin unga lekin bu ilm o'zi kelib qoladi. Bu bor narsa, bu Qur'ondagi oyatda aytilgan narsa birodarlar. Uchinchi, qarab o'tirasiz, ibodat bo'ladi bu ota-onaning yuziga qarab o'tirish. Payg'ambar alayhissalatu vassalam aytadilar, ota-onangning yuziga yaxshi ko'rib, shafqat bilan qarasang deydi. Ya'ni qarab turib, bu yuzdagi ajinlar men sababli bo'ldi. Bu sochda oqlar men sababli bo'ldi. Bu belining bukilishi men sababli bo'ldi. Oyoqlarning yura olmay qolishligi men sababli bo'ldi. Hokazo o'zingizni o'sha dunyoga kelishligingizdagi onangizni mashaqqatini eslab, unga shafqat qilib qarab o'tirsangiz, umrani savobi beriladi. Keyin haligi sahobiylardan birlari so'rayapti, "Ya Rasululloh, agar 2 marta qarasachi?" dedi. "Yo'q, 2 marta umra bo'ladi." Agar 100 marta qarasachi deydi, Allohning xazinasi keng. Sen bunga shubha qilasanmi? 100 marta qarasangiz 100 ta umra bo'ladi, birodarlar. Ana 100 ta umra. Mana bu ishlardan foydalanishligimiz kerak. Ertaga o'chadi bu chiroqlar, birodarlar. Yopiladi bu eshiklar. Bu nur eshiklari yopilib qoladi ertaga. Bugun ishingiz zo'r yuribdi, pulni topyapsiz, hamma yo'g'i zo'r. O'ylamang, sizni ishbilarmonligingizdan, ehtiyotkorligingizdan, undan bundan emas. Shu onangizni duosi qarab turing. Qarab turing, ona o'tib ketgandan keyin ko'rasiz keyin. Tayyor turing, birodarlar. Bu hayotning sunnati shunaqa. Bu Musa alayhisalomga Alloh aytgan buni. Endi seni duo qiladigan duogo'ying ketdi, o'zingni endi o'zingni ehtiyot qilgin degan.